Hürmetli talebeler ve bana şu maruzanı tınlavçılar. Bir de korup durganınız, bu bizim yeri kirurgiya klinikamız ve kursumuzun, kafedramızın embleması olup sablanıdı. Bana şu emblemanı bir neçen yıllar devamında asas şekillik bulan şekillendirip işlep çıkmamız ve ben onunla memleketlerde, kongreslerde, konferansiyalarda, halkara kongreslerde, cihan yerleşiyorlar kongreslerde ve sempozyumlarda, hem de respublikamızda uzağa yakın harici memleketlerde kılgen maruzalarımda aynen bana şu emblema dan başlayman, emblema bulan başlayman maruzalarım ve sizlerin bu emblemada kursatılgan dersler yedibar veriyizler. Bir de kallanın yani miyak sütünün başka strukturaları kursatılgan suyak miyanın üçte pardası miyat okuması ve miyat okumasının ortası da raksman bir kasarlık payda bogan ana şu kasarlıkını biz tıg bilen sançıp davalı yapmaz. Yani bu kirurgik davalaş degen söz bu. Ana şu emblema bu simbolik tarzdaki bizim nereköy klinikamızın embleması sablanıdır. Bugünkü maruzamızın mavzusu osteochondroz, nevrologik asaratları ve kirurgik davolash usulleri. Osteochondroz umurtkalarga xos bir kasallik. Bunu hozir men sizlarga xarakterlab aytib beraman. Osteochondroz deganda Grek sözünden osya sözü suyak degeni, kandroz degeni togay degeni, yani de ozi sıfatı da kasarlıkını bilgilavuşu bir atama sıfatı da boğumlarının togay kısmı ve onun atrafındaki suyak dokumasının bilgelikte degeneratif distrofik kasarlıkıdır. Bana şu ilgari muallifler, alimler tamamından üç bu atama lan katta gruptaki suyak boğum kasarlıkları grubunu nomlaşkenler. Hazırki zaman noktayı nazardan lan kopinçe osteochondropatiyeler sıfatı da karalıp osteochondroz ataması fakat yine umurtka poğanası degeneratif distrofik kasarlıklarına birinci nöbette umurtkalı ara disklerge lanın deformasyası balantliginin pasayışı kavatlarga ajralishga nisbatan qo'llaniladi. Osteoxondrozda yuzaga kelgan distrofik o'zgarish diskartroz deb ataladi. Osteoxondroz ko'pincha umurtqa pog'onasining pastki bo'yin, yuqoriga ko'krak va pastki bel sohalarida uchraydi. Osteoxondroz juda keng tarqalgan bo'lib, deyarli barcha 40 yoshga kirgan insonlarda u yoki bu darajada aniqlanadi. Rivojlangan mamlakatlarda aholining katta yoshdagi qatlamining asosiy qismidan umurtqa pog'onasining degenerativ kasalliklari kuzatiladi. Bu 98-99% bemorlarda kuzatiladigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Mana bu yerda slaydda umurtqa pog'onasining qanday tuzilganligi va umurtqa orasidagi diskning qanaqangi ko'rinishi, umurtqa kanalida orqa miyaning va orqa miya ildizlarining qanday joylashishi ko'rsatilgan bo'lib, sizlar bu tushunchalarni anatomiya, normal anatomiyani o'tgan paytda keng yaxshi o'rgangansizlar, hurmatli talabalar. Umurtqa pog'onasi murakkab harakatchan tayanch konstruksiyasidan iborat bo'lib, unda asosiy yuk egiluvchan amortizatsiyalanuvchi pulpoz yadro va yadroni o'rab turuvchi fibroz halqadan iborat bo'lgan umurtqalar aro disklarga tushadi.
Mana ko'rib turibsizlar, pulpoz yadro nima, fibroz halqa nima, umurtqaning tanasining ikkita umurtqa tanasining orasida joylashgan mana shu fibroz halqa va pulpoz yadro bu aynan disk bu pishloqsimon bir moddadan iborat bo'lib, mana shunday tuzilishga ega. Osteoxondroz rivojlangan mamlakatlarda hozirgina aytganimdek keng uchrashi va mana Janubiy Sharq Osiyo mamlakatlarining kambag'al yashaydigan xalqlarda kamroq uchrashi to'g'risidagi fikrlar bugungi adabiyotda o'rin topgan. Hozirgi kungacha bu patologiyaning sabablariga uzr kesil aniqlik kiritilmagan. Umurtqa pog'onasidagi degenerativ o'zgarishlar ko'proq rivojlangan mamlakatlar aholisida paydo bo'lganligi uchun uning asosida ovqatlanishning o'ziga xosligi va hayot tarzining bir xilligi yotadi deb hisoblanadi. Janubiy Sharqiy Osiyo aholisining eng kambag'al qatlamlari orasida umurtqa pog'onasining rivojlangan degenerativ o'zgarishlari faqatgina 30% atrofida aniqlanadi. Ammo o'sha regionlarning o'zidagi qoniqarli sharoitda hayot kechiruvchi aholi orasida umurtqa pog'onasi sohasidagi og'riqlarni amalda 100% aholi boshidan o'tkazilganligi qayd etiladi. Umurtqa pog'onasining biomexanikasi degenerativ o'zgarishlarning lokalizatsiyasi va rivojlanish ifodalanganligiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Me'yoriy holatda mavjud bo'yin va bel lordozlari disning oldingi bo'limlariga katta bosim bo'lishini ta'minlaydi va bu holat degenerativ o'zgarishlarning rivojlanishi bilan birga fibroz halqada joylashgan pishloqsimon yadroning stadionsti yadro deyiladi ruschasiga pishloqsimon yadrosining orqa tomonga siljishiga sabab bo'ladi. Diskoz tushunchasini ham bilishlaringiz kerak. Diskoz grekcha disk ozis shu kasalligi sifatida o'zgargan narsa hisoblanadi. Shuning uchun diskoz deganda patologik o'zgargan umurtqalararo disk to'qimasining osteoxondroz paytida umurtqa kanali bo'shlig'iga migratsiyalanuvchi bir migratsiyalangan bir modda sifatida aytiladi. Patologik o'zgargan umurtqalararo diskning umurtqa kanalida orqa miya ildiziga ta'siri Oker Dendi va boshqa olimlar tomonidan tasvirlangan kompressiyon radikulit klinikasini keltirib chiqaradi. Disk orqa bo'limlarining umurtqa kanaliga bo'rtib chiqishi suyak usti pardasining siljishiga va shu sohada suyakning reaktiv o'zgarishlari osteofitlar paydo bo'lishiga olib keladi. Bunday o'zgarishlarning rentgenologik manzarasi spondiloz atamasi bilan va ushbu jarayonga umurtqalararo bo'g'imlardagi patologik o'zgarishlar qo'shilganda spondiloartroz diagnozi qo'yiladi. Umurtqa pog'onasining oldingi va orqa yuzasida umurtqa pog'onasi konstruksiyasini yanada mahkamlovchi baquvvat biriktiruvchi to'qimalar, bog'lamlar o'tadi. Orqa bo'ylama bog'lam umurtqa pog'onasining fibroz halqali
orqa kanali yuzasiga qaragan o'rta bo'limlarini mustahkamlab, umurtqalar aro diskning shu yo'nalishda siljishiga to'sqinlik qiladi. Shu bilan birga disklarning yon yuzalari ayniqsa bel sohasida orqa bo'ylama bog'lam qoraygan sohada yetarlicha mustahkam bo'lmaydi. Shu sababdan ko'p hollarda bo'yin yoki bel umurtqalari disklarining bo'rtib chiqishi orqa yon yo'nalishda ro'y beradi. Shu sababdan ham ko'p hollarda bo'yin yoki bel umurtqalari disklarining bo'rtib chiqishi orqa yon yo'nalishda bo'lib, u mana shu orqa miya anatomik umurtqa pog'onasining va orqa miyaning anatomik tuzilishiga bog'liq bo'lib hisoblanadi. Inson hayoti davomida umurtqa pog'onasining turli bo'limlari turlicha zo'riqishga uchraydi va ko'proq harakatchanligi bilan ajralib turuvchi bel va bo'yin bo'limlari disklariga ayniqsa zo'riqishning sezilarli katta hajmi to'g'ri keladi. Umurtqa pog'onasi bo'yin va bel bo'limlari degenerativ zararlanishining ko'p uchrashi dalili aynan shu xususiyat bilan tushuntiriladi. Mana e'tibor bersalaringiz, bu slaydda umurtqalar aro disklardagi degenerativ jarayonlar shartli ravishda 3ga bo'lingan. Mana shuni hozir men sizlarga xarakterlab beraman. Qaysi jarayonlardan iborat ekanligi. Birinchi bosqichda jedroda suvning kamayishi va disk ichi bosimining pasayishiga olib keluvchi pulpoz jedroning kollageni, glikozin, amin glikanlarining tarkibiy o'zgarishlari va konsentratsiyasini pasayishi ro'y beradi. Bir vaqtning o'zida ana shu bir vaqtning o'zida fibroz jarayon rivojlanishi natijasida yedroning amortizatsiyalovchi xususiyati pasayadi va har qanday sezilarli zo'riqishda fibroz halqa mikrotravmatizatsiyasi unda yoriqlar paydo bo'lishi bilan yuz beradi. Ikkinchi bosqichda esa pulpoz yadro fragmentlari sekvestrlar fibroz halqadagi yoriqlar orqali umurtqa kanaliga doimiy bosim ostida siqib chiqariladi. Umurtqalar bo'shliq disk yupqalashadi, cho'kadi va nihoyat 3-chi bosqichda bu oxirgi bosqich. Disk ko'pincha ossifikatsiyalanuvchi dag'al tolali biriktiruvchi to'qima bilan to'liq almashiladi. Bu narsa mana shu slaydda anatomik jihatdan ko'rinib turibdi. Klinik rentgenologik jihatdan umurtqalararo disk zararlanishining 3ta asosiy shakllari farqlanadi. Birinchisi disk protruziyasi. Disk protruziyasida degenerativ o'zgargan disk umurtqa kanaliga bo'rtib chiqadi. Lekin fibroz halqa butunligi makroskopik jihatdan o'zgarmagan bo'lib, orqa bo'ylama bog'lam shikastlanmaganligi alohida ahamiyatga ega. Disk protruziyalari klinikasida og'riq, mushak tonus sindromlari namoyon bo'ladi. Mana shu magnit rezonans tomografiyada disk protruziyasi ko'rsatilgan. E'tibor bersalaringiz, 4-chi 5-chi bel umurtqalari, 5-chi bel umurtqasi bilan 1-chi sakral umurtqalar orasida disklar bo'rtib,
orqa miya kanaliga siljib chiqqan va diskning strukturasi o'zgargan, kasallangan. Yuqoridagi disklar bilan juda katta farqi bor. Ikkinchisi disk churrasi. Bu shlaxsman yadro, ya'ni studionist yadro. Si tarkibiy qismining protruziyaga qaraganda ko'proq o'lchamda umurtqa pog'onasi kanaliga bo'rtib chiqishi, fibroz halqaning va orqa bo'ylama bog'lamining cho'zilishi yoki uzilishi bilan tavsiflanuvchi jarayondir. Disk churrasi klinik jihatdan shikastlanish sathida burada nerv ildizlari, orqa miyaning ot dumi qismi bosilishi belgilari bilan namoyon bo'ladi. Mana e'tibor beringizlar, mana shu magnit rezonans tomografiyada 3-4-chi bel umurtqalari sohasida umurtqalararo disk churra bo'lib orqa miya kanaliga siljib chiqqan. Bu har xil usullardan foydalanib magnit rezonans tomografiya qilinganda juda ko'zga tashlanib turibdi. Har bir diagnozni qo'yishda biz albatta oltin standart sifatida magnit rezonans tomografiyani qo'llaymiz. Ayrim hollarda hali kelgusida yana aytib o'taman men sizlarga disk churralardan tashqari safitlarni aniqlashda multispiral kompyuter tomografiyadan ham foydalanish mumkin. Sekvestrlangan disk churrasi. Umurtqa kanalida diskning erkin fragmenti bo'laklari anatomik mos keluvchi umurtqalararo diskdan yuqorida yoki pastda joylashishi mumkin. Va klinikasining ifodalanishi tegishli nerv strukturalarining sekvestr bilan kompressiyalanishi bosilishi darajasiga bog'liq bo'ladi. Mana endi bu magnit rezonans tomogrammalarda ko'rib turganingizdek 5-chi bel umurtqasi bilan 1-chi sakral umurtqa orasida disk churrasi sekvestrlanib orqa miya kanaliga oqib tushgan va bu transversal kesimda ham sagittal kesimda ham yaqqol ko'zga tashlanib turibdi. Joylashgan joyiga qarab disk churralari yon tomonlarga paramedian, o'rtada foraminal umurtqalararo teshikda joylashgan va lateral joylashgan va ildizli umurtqalararo teshikdan chiqqandan keyin bosuvchi turlari farqlanadi. Va bu jihat bemorlardagi diagnozni shakllantirishda va davolash taktikasini to'g'ri tanlashda ahamiyatli hisoblanadi. Mana shu slaydda yon bosh tomonga chiqqan disk churralari qanday namoyon bo'lishi, paraminal ya'ni umurtqa kanalining ichidan chiqayotgan nervlar teshigi tomon siljiganda qanday simptomlar berishi to'g'risidagi anatomik sxematik tarzda ko'rsatilgan bu slayd juda sizlarga tushunarli darajada o'rtaga chiqishi mumkin, krainolateral ya'ni eng chekkaga chiqib ketishi mumkin hamda paramedian churralar bo'lishi mumkin. Mana shular juda sxematik tarzda yaxshi ko'rsatilgan. Bunga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Disklarning degenerativ shikastlanishi anatomik sathiga ko'ra ham tasniflanadi. Shuni yodda tutish lozimki, bo'yin va bel sohalaridagi disk churralari asosan pastda yotgan nerv ildizining bosilishini chaqiradi. Bo'yin bo'limida ildiz mos umurtqa yoyi yuqorisidan o'tsa ham servikal bir ildiz servikal bir ildiz
kranivertebral saftan ötedi ve cervical 1 ve cervical 2 diz çürüsü cervical 1 ildizini basadı. Yani sizlerge malum ki cervicalis deyende boyun sahası düşünüldü. Ve pars cervicalis deyende bu arka miyanın aynen boyun kısmı düşünüldü. Cervical, vertebra cervicalis deyende aynen boyun umurtkaları düşünüldü. Bunun için bir de meslerge düşünce verip ötüp gitme hoşuman ki S deyende uşa cervicalis sözünü düşünüşleriniz lazım buna. Cervicalis 8, cervicalis 8 ve cervicalis 8 yukarısında yatken ildiz basılışı mesela 8. ve 9. ara diz süreleri de 8. segment ildizi basıladı. Ama umurtka pavanasının bir satıdaki yaylar yönelişinin yukarıya özgürgenliği için bu sahada hem anatomik mas paski ildiz kompresiyası üçreydi. Mesela lumbal yani bir umurtkası manası 4. ve 5. bir umurtkalar arasında diz çürüsü de 5. Nerf ildizi basıladı. Ve nihayet diagnozun şekillendirişte cerrahın klinik baskıcı, kuruluş, remisiya, ağrık sindromunun karakteri, varvajdan geldiği ve sezgi, refleksler, müşakiler küçüğü, çanak azaları faaliyeti buzuluşu kaydedildi. Mesela diagnoz koyuşta kuyudakiçe diagnozu şekillendirirse doğru bulup saplanır. Bir de etliyken lumbal 5 ve sakral 1 umurtkalar ara ondan yoki çaptan yon tomonga çıkan diz çürüsü sakral 1 ildiz sohasida rivojlangan og'riq sindromi ve uzun küçük boldir mushagi parezi bilan xuruj davri deb atalsa bu juda ham savodli diagnoz qo'yilganligini ko'rsatadi. Umurtka pog'onasining degenerativ distrofik o'zgarishlari natijasida umurtkalarda osteoporotik jarayon rivojlanadi va pulpoz yadro fragmenti yuqorida yoki pastda joylashgan umurtkaga kirishi yuz beradi. Hamda bu patologik jarayonni Schmorl churrasi deb ataymiz. Mana bu slaydda o'sha Schmorl churrasi qay darajada tanalarga kirib borishi ko'rsatilgan va yuqoridagi rasmda MRT da aynan Schmorl churrasining pastki umurtka tanasiga kirganligi qolgan ikkita slaydlarda sxematik tarzda shu Schmorl churrasida disk qanday qilib umurtka tanasiga kirib borishi ifodalangan. Bunday churraning shakllanish mexanizmida maksimal bosim sohasida yopuvchi plastinkaning va so'ngra g'ovak tananing atrofiyasi bilan bog'liq Schmorl churralari Schmorl churralari odatda rentgenologik topilma bo'lib, simptomsiz kechadi va xirurgik davolash talab etilmaydi. Umurtka pog'onasi bog'lam apparatining kuchsizlanishi natijasidagi degenerativ jarayon umurtkalarning o'zaro fiksatsiyasini buzadi va ularning bir-biriga nisbatan anatomik jihatdan siljishiga olib keladi va bu spondilolistit deb ataladi. Mana hozir sizlarga ko'rsatilayotgan oddiy obzor rentgenografiyada ikkita umurtka orasida ya'ni siljish paydo bo'lib, 4-chi bel umurtkasi 5-chi bel umurtkasiga nisbatan oldinga siljigan. Mana shuni spondilolistez deb ataymiz. Bu spondilolistezlar umurtka pog'onasining o'qiga nisbatan umurtkalarning chiqishiga ko'ra 4ta darajalarga ajratiladi. 4ta darajaga ajratiladi.
Umurtkalardaki degeneratif uzgarışlar neticesinde suyak üstü pardasının rivojlangan reaksiyası tufayla osteofitler şekillenir. Osteofitlerinin boyun satkıdaki umurtkalar ara teşik sahası da şekillenişi katta klinik ahemiyatı ilgi olup bunda osteofitler umurtka arteriyalarının basılışını çakırır. Ve bu halat kinçelik vertebra baziller havzada kan eğlenişinin sürünkeli buzuluşunu buzuluşu alıp geledi. Yukarıda sana ötülgen barca amillerinin orka miyaga ve nerf ildizlerdeki kançalık derecede tasiri ifadalanışı bir vasıta umurtka kanalinin kinliliği ölçemine bağlı kısımlar. Konstitüsyonel kin umurtka kanallı bimarlarda katta ölçemdeki diz süreleri ham kam simptomuna geçişi mümkün oluşu. Geçişi mümkün. Bırak, umurtka kanalı tor bimarlarda ise küçük diz süreleri ham katta klinik simptomla çakırdı. Rivojlangan klinik simptomla çakırdı. Diagnostikası. Bimarını klinik tekşiriş birinci növbette. Şikayetlerine albatta anıqlaş, namnizini yakışılab yığış, umuy ve nevrologi kuruluşta utkazış. Nafakat kiyingi bana şu tekşirişler nafakat ve bana şu kiyingi tekşiriş usullerini tavsiye etişke. Belki asosiy diagnoz koyuşke yordam berişi mümkün. Bugünkü günde umurtka pog'onasi degeneratif shikastlanishlarining oltin standartli magnit aniqlashda magnit rezonans tomografiyasi bo'lib hisoblanadi. Bu tekshirish jarayonining topikasini va shaklini, uning bosqichini, ya'ni degeneratif o'zgarishlarning rivojlanganligi darajasini aniqlaydi. Degeneratif jarayonning birinchi bosqichida o'sha MRT'da adini vizveşinli, T2 vizveşinli degen çünçeler var. T2 vizveşinli tasvirde diskten tarqalgan signal intensivliği kamayışı yüz beradi. İkinci baskışta disk balantlığının pasayışı şlaksuman yadro va fibroz halka orasidagi chegaraning yo'qolishi, diskning umurtka kanaliga bo'rtib chiqishi, fibroz halqaning yorilishi va boshqalar aniqlanadi. Va nihoyat, degenerativ jarayonning 3-chi bosqichida T2 tasvirlarda orqa miyada hiperintensiv soha ko'rinishi yuzaga keladi. Umurtka pog'onasining bundan tashqari orqa miya va umurtka pog'onasini tekshirishda kontrastli miyografiya degan tekshirish amalga oshirilishi mumkin. Kontrastli miyografiya o'tkazishda KT miyografiya yoki bo'lmasa MRT miyografiya kontrast modda, kontrast modda umurtka kanaliga yuboriladi. Va sonra MRT yoki KT amalga oshiriladi. Bundan tashqari
Toğru ve yuan proyeksiyelerde başarılgan spondilogrammalarda umurtkalara aralık balandlığının pasayışı, kırgak ve unkovertibral osteofitler, umurtkalara boğumlar sahasında boğum yüzeleri kontrollerinin notiksliği, bunların ossifikasyalanışı, bu spondiloartroz adı bunadır, ve arka boylama bağlamının ossifikasyası bilen umurtka kanalının arayışı gibi umurtka pahanasının degeneratif özgürlüklerde bilgilerini anıklaş mümkün. Umurtka pahanası boyun bölümü zararlanışının klinikasını kısmen görüp çıkarmış. Asıl etuvçi dinamik zorukış koprak boyun bölümünün paski kısmına doğru geledi. Bunun için boyun bölümü umurtkalara disk protruziyaları ve çüreleri köpünce cervicalis 5-6 ve cervicalis 6-7 umurtkalar arasında yerleşti. Yaşka dair degeneratif özgürlüklerden taşkarı umurtka pahanası boyun bölümündeki disk çüreleri travma bilen ham bağlı buluşu mümkün. Bana şu slaytda ko'rib turganingizdek, agar hiperfleksiya yoki hiperekstenziya bo'lgan vaqtda umurtqalarning orasidagi disklar zararlanishi, hatto umurtqa tanalarining zararlanishi ham bo'lishi mumkin. Kasallik ko'pincha inson hayotining 3-chi va 4-chi 10 yilligida yuzaga chiqadi. Degeneratif jarayonning 1-chi bosqichida disk protruziyasida boyunda ağrıqlar, boyunda mushak tonik sindrom paydo bo'ladi. Keyingi bosqichda disk churrasi shakllanganda mos nerv ildizi va nerv orqa miya u miyelopatiya deyiladi orqa miya bo'lsa zararlanishi sindromlari bo'lishi mumkin. Nevrologik sindromning xarakteri degeneratif shikastlanish sathi, shakli va lokalizatsiyasiga bog'liq bo'ladi. Umurtkalar ara teşikke tarqalgan yon ve foraminal disk çürelerde boyun, yelke ve kollarda mos zararlangan ildiz innervat siyasi sahası da ağırlık ve gipisiziya sahası payda boladı. Hem de üçlü ağırlıklarının adatta boyun ilgilgende küçeyişi kasarlık üçün has sablanır. Komplisyallangan İldiz innervasiyalı uçu müşaklarda küçsüzlük, kenrak ularının atrofiyası bilgilerde kuzatılışı mümkün. Diskin orta çizik boylap cahilleşken çürresi de ise arka miyane şikastlanış simptomları birinci oranına çıkardı. Ve ular ayak kollarda küçsüzlük, sezginin buzuluşu, çanak azalarının faaliyeti buzuluşu tarzından anıklanadı. Paramedyen çürrelerde kursatılırken klinik bilgilerde İldizning ta'sirlanishi simptomlari ham qo'shilib kelishi kuzatiladi. Umurtqa arteriyasi sindromi. Osteofitlar bilan arteriya devorining traumatizatsiyasi oqibatida paydo bo'lib, reflektor lokal arteriyal spazm chaqiradi va bu patologiya umurtqa arteriyasi sindromi deb ataladi. Umurtka pahanası, umurtka arteriyası sindromu diagnozunu anıklaştı. Albatta birkaç tekşirişlerini amalga başlayış lazım oladı. Şu tekşirişlerden en bugün kündeki umurtka arteriyalardan qon oqish, qon o'tkazuv uchanligini aniqlash uchun dopplerografiya, duplex sistemli brachiocefalik sosudov deymiz, brachiocefal qon tomirlarini, jumladan arteriya vertebralisini duplex tekshirishdan o'tkazish kerak bo'ladi. Mana bu yerda e'tibor bersalaringiz aynan umurtka brachiocefal qon tomirlari bilan bir qatorda aynan o'sha umurtka arteriyasi qanday qilib
miya qutusunun içine kirib borishi umurtqa ning ichki tarafidan kirib borishi animatsiya tarzida ko'rsatilgan. Umurtqa pog'onasi bel bo'limi degenerativ zararlanishining klinik manzarasi. Bel umurtqalarining degenerativ jarayonining birinchi bosqichida bu protruziyada bel sohasidagi og'riqlar va mushaklar tonik sindromi paydo bo'ladi. Simptomlar odatda jismoniy mehnat yoki statik holatda uzoq bo'lish, o'tirgan yoki turgan holatda paydo bo'ladi. Keyingi bosqichda disk shurrasi shakllanganida mos keladigan nerv ildizi zararlanishi belgilari kuzatiladi. Ko'pincha bel umurtqalari disk shurralari lumbal 5 va lumbal 4 va lumbal 5 hamda lumbal 5 va sakral 1 umurtqalari oralarida joylashganligi sababli odatda bel umurtqalarining birinchi va ikkinchi disk sathi sathida tugovchi orqa miyaning zararlanish belgilari kam kuzatiladi. Biroq orqa miyani oziqlantiruvchi ildiz arteriyalarining kompressiyasi sababli ba'zida ushbu klinik belgilarning uchrashishini inkor etib bo'lmaydi. Nevrologik sindromning xarakteri degenerativ zararlanishning sathiga, shakliga va lokalizatsiyasiga bog'liqdir. Ayrim hollarda og'riq og'ir jismoniy zo'riqishdan ba'zan undan bir necha kun o'tgandan so'ng ham paydo bo'ladi. Sezuvchi va harakatlantiruvchi ildizlar funksiyasining buzilishi bilan tavsiflanuvchi so'nish simptomlari qo'shtirnoq ichida odatda kichroq qo'shiladi. Va bu holatda ularning paydo bo'lishi og'riq sindromi ifodalanganligining kamayishi bilan xususiyatlanadi. Bemorlarda bel lordozining yassilanishi va antalgik skolioz kuzatilishi mumkin. Mana sizlarga sxematik tarzda shu slaydda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam og'riqdan skolioz paydo bo'lgan mana ko'krak umurtqalari sohasidan to bel umurtqalarigacha umurtqa pog'onasi qishayib qolgan. O'ng tomonda o'sha sxematik tarzda xuddi shu narsa yana ifodalangan. Nevrologik ko'rik vaqtida yuqorida qayd qilib o'tilgan klinik belgilardan tashqari bir qator xos simptomlar aniqlanishi mumkin. Bel sohasida nerv ildizi taranglashishiga xos simptom lassek simptomi, lassek belgisi hisoblanadi. Sizlar, hurmatli talabalar, simptom lassega, lassek simptomi, kram simptomini mana hozir tekshirish usulini ko'rsatilgan bu yerda va boshqa ayrim simptomlarni tekshirish ko'rsatilgan. Bularni nevrologiya fanidan o'tgansizlar va ko'rgansizlar. Ana shu simptomlarning kelib chiqishida reflektor yoy qaysi sohaga borib qo'shilishi mana bu sxematik slaydlarda ko'rsatilgan. Masalan, kram simptomi deganda nimani tushunamiz deb savol tug'ilishi mumkin. Nevrologiyaga o'tgan bo'lsangiz ham bunga men xarakteristika berib o'tmoqchiman. Orqasiga yotgan bemorni oyog'i tizza bo'g'imidan bukilgan holatida vrach bemorning boldir sohasidan ushlab oyoqni ko'taradi va sekin asta oyoqni tizza bo'g'imida yozadi va 60 gradusgacha yozilganda og'riq paydo bo'lishi diagnostik ahamiyatga ega. Bu simptom lassik simptomidan farqli ravishda ildizli og'riqlarni chanoq son bo'g'imidagi patologiyadan farqlashga imkon beradi. Ya'ni agar chanoq son bo'g'imida kasallik bo'lsa, boldirdan ushlangan va bukilgan oyoqni chapga o'ngga harakatlantirilganda chanoq son bo'g'imida og'riq paydo bo'lishi bilan xususiyatlanadi. Shuningdek, bel sohasidagi
nerv ildizlerinin tasarlanışı bilgileri iyakni kokrakka tekizgende ayakta ve bel sahasında ağrı buluşu. Bu neyli simptomu deb ataladi. Yo'talganda og'riq kuzatilish bilan ham aniqlanishi mumkin. Shu bilan bir qatorda disk fragmentlarining ajralishi va umurtqa kanaliga oqib tushishi yuz berganda bel sohasidagi va oyoqlarda og'riqlardan tashqari oyoqlarda ko'proq oyoq kaftida kuchsizlik, bosilgan ildizga tegishli yuzalarda sezgi buzilishlari, chanaq a'zolari faoliyatining buzilishi kabi ot dumi ildizlarining o'tkir zararlanishi belgilari paydo bo'ladi. Kasallik odatda diz churrasi oqib tushgan hollardan tashqari sekvensirlangan hollardan orqali tashqari remittirlanuvchi xarakteriga. Kasallikning o'tkir davrda paydo bo'lgan simptomlar davolash ta'sirida yoki spontan tarzda sekin-asta o'tadi yoki sezilarli pasayadi. Kasallikdagi remissiya holati birinchi navbatda nerv ildizining diz churrasi bilan kompressiyasi va tor umurtqalaro teshik bo'shlig'idagi konflikt chuqurlashishidan paydo bo'luvchi reaktiv yallig'lanish jarayonlarining so'nishi jarayoni bilan tushuntiriladi. Yuqorida ta'kidlanganidek, umurtqa kanalining tug'ma torligi bo'lganda, umurtqalararo diskdagi yuzaki degenerativ o'zgarishlar ham og'riq va sezilarli nevrologik defitsitni keltirib chiqarishi mumkin. Kasallik vaqtida umurtqa kanalining torayishiga umurtqa yoylari, fasetlar, umurtqaro bo'g'imlar gipertrofiyasi, miya qattiq pardasi, sariq bog'lam, orqa bo'ylama bog'lamlar, qalinlashish hisobiga ortilgan omillar sabab bo'lishi mumkin. Buning natijasida dural qopcha va undan o'tuvchi nerv ildizlarining bosilishidan kelib chiqadigan klinik manzara umurtqa kanalining stenozi deb ataladi. Torayishi natijasida kelib chiqadi. Bu kontingentdagi bemorlarni umurtqa pog'onasi yozilganda kuchayadigan va bemor yarim egilgan holatda bo'lganda, o'tirganda yoki oyoqlari bukilgan holatda yotganda susayadigan bel va oyoqlaridagi og'riqlar bezovta qiladi. Bundan tashqari, bemorlarda oyoqlarida kuchsizlik va yurganda og'riqning kuchayishi paydo bo'lishi bilan xarakterlanadigan nevrogen o'tib ketuvchi oqsoqlik kuzatilishi mumkin. Shu o'rinda ushbu simptomlarning paydo bo'lishi umurtqa kanali torayishiga olib keluvchi listez kasalligida, ya'ni bel umurtqalarining bir-biriga nisbatan siljishida ham bo'lishi mumkin. Umurtqa pog'onasi mana bu yerda aynan sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan MRT grammada o'sha 4-chi umurtqaning 5-chi umurtqaga nisbatan oldinga siljib ketishi bu spondilolistezning aynan MRT-da yaxshi ko'rinishi. Oddiy rentgenogrammada ham ko'rinishi mumkin, lekin mana shu MRT-da oddiy rentgenogrammada bir xil tarzda ko'ringanda ham bu funksional rentgenografiyada ham mana shunday ko'rinishi mumkin. Umurtqa pog'onasi ko'krak bo'limi degenerativ zararlanishining klinik manzarasi. Ko'krak umurtqalari sohasida disk churralari kam uchraydi. Chunki ko'krak umurtqalari ikki tomondan qobirg'alar bilan xuddi armatura singari mustahkamlanib turibdi. Lekin osteoxondrozlar ko'krak umurtqalarida ham kuzatilganda ham ko'krak umurtqalarining pastki 10-chi, 11-chi, 12-chi sohalarda ko'proq rivojlangan bo'ladi. Chunki bel umurtqalariga va ko'krak umurtqalariga vertikal saf bo'ylab aynan og'irlik o'sha joyga tushishi bu xarakterli narsalardan biri bo'lib hisoblanadi.
Umurtqa pog'onasi osteoxondrozi va uning asoratlarini davolash usullari. Umurtqa pog'onasi degenerativ distrofik kasalliklarida yuzaga chiquvchi simptomlar orasida og'riq simptomi nisbatan ko'p va ifodalangan bo'lganligini hisobga olib, birinchi navbatda o'tkir og'riqni bartaraf etuvchi davo muolajalari o'tkazish zarur. O'tkazilgan konservativ davo ba'zan xirurgik davolash og'riq sindromini rivojlanganligiga va davomiyligiga yana ta'sir etib, uning to'liq yo'qolishiga kafolat bera olmasligi mumkin. Umurtqa pog'onasida turli darajadagi degenerativ distrofik o'zgarishlar aniqlangan bemorlarning asosiy qismi, ya'ni 97% dan ortig'i kirurgik aralashuvlarsiz davolanadi. Va bu kontingent bemorlarda operatsiya o'tkazishga quyidagi qat'iy ko'rsatmalar mavjud. Bir qancha orqa miya ildizlari yoki orqa miya faoliyati buzilishini chaqirgan katta o'lchamdagi sekvensirlangan disk churrasi bo'lsa, albatta bu operatsiya talab qiladigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Bemorlarda aniqlangan boshqa hamma simptomlar va holatlarda operatsiya ko'rsatmalari nisbiy hisoblanadi va barcha hollarda kasallikni operativ davolash masalasini hal etilishida bemorning bevosita roziligi talab etiladi. Shunday qilib, sekvestrlangan disk churrasi klinikasi bo'lmaganda, ya'ni operatsiyaga mutlaq ko'rsatma bo'lmagan ko'pchilik holatlarda umurtqa pog'onasi degenerativ distrofik zararlanishida davolash taktikasi quyidagi tamoyillarga asoslangan bo'lishi lozim. Kasallikda umurtqa pog'onasi sohasidagi og'riqlar ilk paydo bo'lganda yoki retsidivida quyidagilar tavsiya etiladi. 4 kundan ortiq bo'lmagan muddatga tinchlik, ya'ni yotoq rejimi, yotoq tartibi tavsiya etiladi. Bu o'rinda ko'proq muddat yotoq rejimida bo'lish davolash natijalarini yaxshilamasdan faqat yomonlashtirishga olib kelishi mumkin. Agar bemor o'zi uchun o'rgangan yoki qisman cheklangan faollikni mumkin deb hisoblasa, bu qaror ma'qullanishi o'rinlidir. Faollikni vaqtinchalik saqlash kerak. Og'irlik ko'tarish, vibratsiya sharoitida ishlash, masalan, konchilar bolg'asi bilan ishlash, maxsus yuk mashinalarida yoki transportlarda, static asimetrik pozalarda uzoq muddat o'tirish, masalan, kompyuter oldida yoki ish stoli oldida saqlanish yoki ushbu faoliyatni kamaytirish kerak davolashda. Davolash jismoniy tarbiyasi birinchi 2 haftada har xil sayrlar, suzish, velosipedda yoki velotrenajyorda yurish, so'ngra yuzaki zo'riqishda aerobika bilan shug'ullanish, tana mushaklarini birinchi navbatda umurtqa pog'onasining uzun yozuvchi mushaklari asosiy mashq, qoringa yotib oyoq qo'llarni ko'tarish va ushlab turish va qorin oldingi devori mushaklarini mustahkamlashga qaratilgan mashqlar bo'lish kerak. Bemorlarni osteoxondrozni hayot tarziga o'rgatish kerak. Ya'ni ular yarim qattiq matrasda, yaxshi ortopedik matrasda, kichik yostiqcha bilan yoki yostiqchasiz yotish maqsadiga muvofiq. Oldinga egilgan umurtqa pog'onasini zo'riqtirmaslik. Masalan, agar chelakda suvni ko'tarish lozim bo'lsa, uni xuddi haligi ishtangizlarga o'xshab yarim o'tirib, keyin chelakni ko'tarib turishga to'g'ri keladi. Shunga o'xshagan narsalarga bemorlarni o'rgatish kerak. Kasallikda tashqi fiksatsiyalovchi moslamalarning bo'yin yoki bel fiksatorlari vaqtinchalik qo'llanilishi va paravertebral mushaklar uchun maxsus trenajyorlardan foydalanishning samaradorligi amaliyotda tasdiqlangan holatlar bo'lib hisoblanadi. Agar tashqi fiksatsiyalovchi moslamalar
Şans tipidagi qattiq va yarim qattiq bo'yin yoqalari shinavoratnik deyiladi ruschasiga. Bel uchun korset belbog' qo'llaniladigan bo'lsa, ulardan foydalanish davomiyligi ilgarilari 4 sutkadan 4 soatdan oshmaslik kerak deyildi. Hozir 8-10 soatgacha tavsiya etiladi. Ularni zararlangan umurtqa pog'onasiga dinamik yoki statik yuklanish qutulishidan oldin taqish maqsadga muvofiq keladi. Mana bu slaydda aynan bo'yin yoqa, ya'ni shinavoratnikning har xil turlari bo'ladi. Bu yerda yumshoq bo'yin yoqa ko'rsatib qo'yilgan shinavoratnik hamda bel dumg'aza yoki lumba sakral, lumba torakal korsetlarining ko'rinishi namoyish etilgan. Analgetiklar. Og'riqni qoldiruvchi preparatlar. Og'riqning o'tkir davrida nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlardan foydalanish lozim. Bu holda ba'zi bir nosteroid yallig'lanishga qarshi preparatlar va atitamin fenlarning alkogol bilan nomuvofiqligi haqida bemorni ogohlantirish lozim. Odatda natriyli diklofenak yoki bo'lmasa ketoprofen bu preparatlarni sizlar yaxshi bilasizlar, yaxshi samara beradi. Oshqozon ichak trakti patologiyalarida nosteroid yallig'lanishiga qarshi preparatlarni parenteral yoki rektal qo'llash talab etiladi. Bu preparatlar bemorlarda uzoq qo'llansa oshqozon ichak oshqozon va ichaklarda yaralar chaqirishi va har xil asoratlarga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari miyor relaksantlarni qo'llash mumkin. Mahalliy gipertermiyani qo'llash mumkin. Ya'ni qizdiruvchi bu parafin, balchiqlar, shunga o'xshagan preparatlarni ham qo'llash mumkin. Ularning samaradorligi albatta tajriba asosida tasdiqlangan. Endi manual terapiya masalasida men sizlarni ogohlantirmoqchiman. Ta'sir mexanizmi noaniq, biroq u ko'pincha bemorlarda ildiz bosilishi simptomlarisiz kuzatilgan beldagi og'riqlarda yordam beradi. Diz churrasi borligi, sezuvchi va ayniqsa harakatlantiruvchi ildiz simptomlari mavjudligi manual terapiya o'tkazishga mutlaq qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Yana bir marta qaytaraman. Manual terapiya diz churrasi borligi aniqlangan bo'lsa, sezuvchanlik va ayniqsa harakatlantiruvchi ildiz simptomlari paydo bo'lgan bo'lsa, oyoqlarda, oyoq panjalarida parez yoki bo'lmasa parezlar paydo bo'lgan bo'lsa, ayniqsa MRT'da diz churrasi aniqlangan bo'lsa, hech qachon manual terapiya o'tkazishni tavsiya etmasligingiz kerak. Epidural anesteziya blokada qo'llanishi mumkin. Novokain va shu qatordagi preparatlar bilan. Bundan tashqari glukokortikosteroidlar og'riq sindromining ifodalanganligiga va davomiyligiga ishonchli ta'sir ko'rsatmaydi, lekin ayrim hollarda ular ham qo'llaniladi. Lekin glukokortikosteroidlarni uzoq qo'llash bu mumkin emas. Antidepressantlar, masalan, karamazepin va shu qatordagi preparatlar proteolitik fermentlar, papain to'g'risida adabiyotlarda ko'p ko'rsatmalar bor, lekin uning ta'siri bugungi kunda tasdiqlanmagan yaxshi ta'siri. Endi vertebral traksiya masalasi. Vertebral traksiya umurtqa pog'onasini cho'zish, tortish. Bu diz churralari hali shakllanmagan vaqtda, protruziya davrida, protruziya bo'lgan davrida
sekvestirlangan choralar bo'lmagan vaqtda haqiqatan ham vertebral traksiya umurtqa pog'onasini cho'zish albatta foyda beradi. Endi kirurgik davolashning asosiy usullari bilan tanishtirib o'taman. Kirurgik davolashning asosiy usullari quyidagilar iborat. Perkutan diskektomiya yoki nukleoplastika degan usul bor. Orqa bo'ylama bog'lam va fibroz halqa yorilmagan kichik disk churalarida amalga oshirish maqsadiga muvofiqligi qayd etilgan bu usulning. Rentgen televizyon nazorat ostida paravertebral yo'nalishda diskka maxsus kanula o'rnatiladi. Kanula orqali disk markaziga pulpoz yadroning bir qismini parchalovchi va sho'r bilan disk ichidagi bosimni pasaytiruvchi lazer yoki sovuq plazma elektrodi kiritiladi. Fibroz halqa va orqa bo'ylama bog'lamining tortilish kuchi ta'sirida disk churrasi bo'rtib chiqishining oldi olinadi. Bu operatsiyaning kam invaziyaligi va ambulator sharoitida ham o'tkazish mumkin ekanligi bemorlarning mehnat qobiliyati cheklanmasligini va qisqa muddatda samaraga erishish mumkinligini ta'minlaydi. Nukleoplastika qilish operatsiyasi disk churralarining 10-15% holatlarida ko'rsatma bo'ladi va bu operatsiyani churralar umurtqa pog'onasining bel yoki bo'yin sohasida ushlaganda ham qo'llanishi mumkin. Mana bu yerda nukleoplastika qanday amalga oshirilishi va kerak bo'lgan instrumentlar bu slaydda ko'rsatilgan. Disk churrasini interlaminar mikrokirurg usulda olish. Ushbu operatsiyada zararlangan disk proyeksiyasida o'rta chiziq bo'ylab 3-4 cm teri kesmasi o'tkaziladi. Magnit rezonans tomogramma yoki KT asosida aniqlangan operatsiya sathi operatsiyadan bevosita oldin bemor operatsiya stolida yotganida rentgen televizyon nazorat ostida yana bir bor tasdiqlanadi. Bu esa kesma o'lchamini minimumgacha kamaytirish va uni kerakli joyda aniq amalga oshirish imkonini beradi. Operatsiya davomida bosqichma-bosqich teri osti yog' kletchatkasi, spinal mushaklar fasiyasi kesilgach, paravertebral mushaklar umurtqalararo bo'g'imlardan, yoylardan va o'tkir o'simtalardan sklerizatsiya qilib ajratiladi. Yuqorida joylashgan yoyni yarim santimetrgacha va bo'g'im o'simtasining biroz lateral reseksiyasi amalga oshiriladi. So'ngra yuqori va pastdagi yoylar orasida joylashgan sariq bog'lam ajratilib olib tashlanadi. Shu sohadagi lateral bog'lamni umurtqaro bo'g'im chegaralab turadi. Bog'lamlar olingach, umurtqa kanali va unda yotgan strukturalar dural xalta, nerv ildizi, epidural venalar fibroz halqa taftish qilinadi. Fibroz halqaning bo'rtib chiqishi yoki zararlanganligi, disk churrasi yoki erkin yotgan sekvestr bor yoki yo'qligi aniqlanadi va disk churra sifatida chiqqan disk yoki sekvestrlangan disk olib tashlanadi. Disk churrasidan tashqari disk churrasidan tashqari umurtqa kanali segmenti nostabilligiga olib keluvchi bog'lam apparati kuchsizligining mavjudligi umurtqa pog'onasidagi stabilizatsiyalovchi operatsiyalarga ko'rsatmalar bo'lib hisoblanadi. Bu usullar ildiz yoki dural xaltaning kompressiyasini bartaraf etishdan tashqari umurtqalar orasida suyak blokini shakllantirishni ham o'z ichiga qamrab oladi. Bunda zararlangan diskka kanallararo implantat va suyak transplantati qo'yib, unga qo'shimcha o'zaro bog'langan maxsus vintlar va serjinlar vositasida bajariladigan transpedikular stabilizatsiyalanishini qo'shish mumkin. Mana shuni mana bu yerdagi slaydda ko'rsatganmiz. E'tibor bersalaringiz, mana shu slaydda
transpedikular fiksatorlar ornatgan ve umurtka arasındaki zemin bana bu cage umurtka arasında ornatılan cage ham bana şu slide'da juda yaxshi ko'rsatilgan ikkita umurtka arasında disk olingandan keyin yana orqa tomondan stabilizatsiya qilish uchun transpedikular fiksatorlar o'rnatilgan. O'sha umurtqalar ora disklarni protezlash uchun qo'llaniladigan har xil protezlar bu yerda ko'rsatib qo'yilibdi. E'tibor bersalaringiz, diskni protezlash yukarıda ve pastada joylashgan disklardagi degeneratif jarayonni tezlanishi ehtimolini oldini oladi. Mana shu protezlar. Mana shu protezlar bu ko'pincha titandan qilingan protezlar, kej tarzida, merja tarzida mana shu narsalar o'rnatiladi. Umurtka kanalining ikkilamchi stenozida albatta umurtka kanalini kengaytiruvchi amalga dekompressiya qiluvchi operatsiya amalga oshiriladi. Bu operatsiya laminektomiya qilish yo'li bilan amalga oshiriladi. Va laminektomiyada o'sha stenoz bo'lgan sohada o'tkir o'simta bilan bir qatorda umurtka yoylari ham kesib olinib, bu yerda ham orqa tomondan stabilizatsiya qilinish kerak bo'lgan kejlar transpedikular fiksatorlar qo'yiladi. Keng laminektomiya qilish uchun umurtqa kanali ya'ni bir qancha umurtqalar sohasida agar stenoz bo'lgan bo'lsa, ildizlar simptomatikasi kuchli bo'lsa, miyelopatiya kelib chiqqan bo'lsa, unda keng laminektomiya amalga oshiriladi. Mana shu operatsiyadan keyin bemorlarda birinchi navbatda paravertebral muskullarni mustahkamlashga qaratilgan jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishlarini ta'minlash kerak. Tana massajini nazorat qilish tavsiya etiladi. Agar operatsiya yaxshi o'tgan bo'lsa, har qanday chuqur massajlar, manual terapiyalar qilinmagani ma'qul. Bemorlarga umurtqa pog'onasi egilgan holatda sezilarli zo'riqish mumkin emasligini tushuntirish kerak. Og'riq sindromi rivojlanganligi minimal bo'lgan yoki umuman bo'lmagan hollarda boshqa maxsus tavsiyalar talab etilmaydi. Shuning uchun boya yuqorida aytib o'tganimdek 97% bemorlarni osteoxondroz va disk protruziyalari bilan bemalol konservativ davolash mumkin. Haliga 3-4% bemorlarni operatsiya qilish uchun albatta sekvensirlangan churra yoki umurtqa kanalining stenozi yoki bo'lmasa sekvensirlanmagan bo'lsa ham churra og'riqli sindrom juda kuchli bo'lsa 2-3 hafta davolanganda ham u qolmasa, undan tashqari harakatlantiruvchi nerv ildizlari tomonidan simptomlar kelib chiqqan bo'lsa, oyoq panjalarida parezlar paydo bo'lgan bo'lsa, bunday hollarda operatsiya zudlik bilan amalga oshirilishi kerak bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Endi xudo xolasa karantindan keyin bizning klinikaga kelsalaringiz mana shu operatsiyalarni ko'rsatamiz, savollaringizga javob beramiz, bemorlarni ko'rsatamiz va men o'ylaymanki, inshaalloh Alloh taolo shu kunlarga yetkazsin.